Alo, yaxshimisiz, uka, tuzukmisiz? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukur. Kim bu, aka, tanimadim. Ha, bu qo'shnim, mahalladoshim, qo'shnimga akfa qo'yib berib ketgan ekansizlar. Ha, kimnikiga? 500 dollarga, 500 dollarga Abbos degan qo'shnimnikiga. Qaysi Abbos? Ha, qora Abbos bor-u. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nima bo'pti, aka? Ha, shunga uka, mana u biz ko'rib chiqdik-yu, 500 ming, 600 mingdan qo'yib beryapti, unimcha. 500 dollarga qo'yib yubordinglar. Aka, u akfa bilan ko'chadagi sotayotgan romlarni farqi bor, aka. Eshiklarni balkondan qildik, derazasini Akfa Plus originaldan qildik, aka. U bozorniki bilan ancha farq Hammasi qiladi. bir xil, hammasi bir xil. Yo'q, nima bir xil, aka, bir xil emas. Plastikmi, boshqasimi, hammasi bir xil, biz ko'rdik. Aka, Hammasi nima ish bir xil. qilasiz? Menmi? Ha. Men mol qo'yib boqaman, uka. Aka, mol bilan qo'ydi yemishi bitta, lekin nimaga ikki xil chichadi? Endi bilmayman, aka, unisini men. Ha, bo'qqa ahli yetmagan, nima qilasiz, aka, akfaga aralashib? Ishingiz qilmaysizmi?